Assalomu alaykum. Nexia 1 sotilar ekan, yili 96-yil, koreyski variant. Nexia 1. Yili 96-yil. Mashina fonli kraska bo'lgan. Ko'rib chiqdim hozir. Xo'p, balonlari, Altair balon qo'yilgan, yangi 4 ta balon qo'yilgan. Mana aylantirib ko'rsatay, keyin qolgan joylarini ham ko'rsataman sizlarga. Fonli ko'rib chiqamiz. Birgalashib strojni sotilar ekan. Hop, salonni ko'ramiz, keyin kapotlarni mashib ko'ramiz. Salon super, shixol taqilgan. Keyin mana audio sistema qo'yilgan, yangi. Qolgan joylari radnoy, 400 000 km yurgan probegi. Hop, mana orqalari. Bu tarafdan ham ko'ramiz. Fonli kraska qilingan lekin mashina. Hozir endi old kapotni ham ochib ko'ramiz. Sonasi ekan, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, metan nechtalik? 100-talik. 100-talik metani bor. Xo'p, akkumulyator qanday? Yangimi? Yangi. Yangi akkumulyator qo'yilgan, keyin mana suyagi butun ramasi mana bu tarafdan ham ko'rinadi. Balonlar qanaqa nima bo'lgan? Balonni ko'rdik. Mana bu yerlari. Xo'p, mashina 40 million aytilyapti. Savdolash sarlarini kelishtirib beradi. Bu srochno sotiladigan narsa, mana mejikar o'rnatilgan, mejikar ham bor ekan. Xo'p, yana nimalari bor? Keyin orqa kapotni ham ko'ramiz. Orqa kapot bittada ochildi. Metani temir balon. Taglarini ham ko'ringlar. Zapaskasi bor. Tushunadiganlar tushunib oladi mashinani. Fonli kraska bo'lgan, lekin daqa ramasi qishiq emas, butun. Strojniga sotilyapti. Kelishtirib beradi. Savdolashasizlar, 400 000 km yurgan probegi. Endi bu yerda yozilgani. Xo'sh, qana nima? Qolgan hamma joyi radnoy. Telefon raqamini yozib qo'yaman, gaplashasizlar. 99lik 540 94 81 94 81